Mercedes'ni ma'nosini bilasiz, lekin AMG'ni ma'nosini bilasizmi? Keling tushuntiraman. Qarang, Aufrecht bilan Melcher degan ikkita og'ayni Grobaspach degan shaharda shu AMG'ni ixtiro qilishgan. Tushunasizmi? Ikkita asoschi. O'zbekchasiga misol uchun Ahmad bilan Murod misol Guliston shahrida yig'ishgan, kashf qilishgan degandek gap. Jigar. Siz Mercedes-Benz AMG'ni, tem bo'li GL53ni bosib olsangiz borku, sizni shaharda nafaqat ko'rishadi, his qilishadi, balki eshitishadi. Ovozi ham bor-da AMG'lar. Jigar. Bosib oringlar. Yengisi 165 ming. Kamida. Bilasiz-ku, bitta Super Plusga qo'yib olamiz-da, rulda. Ikkiga mana vixlopini yoqib olamiz. Ko'ribchalarni eshitsizchi. Siz kamida 40 ming dollar arzonroqga bosib oryapsiz shu mashinani. Bu ham yil 2024 va probegi ham 2600. Yangi deydigan-ku, 40 ming dollar arzoniga jinni bo'lib qolsa bo'ladi. Buni ham podveska, Abduf Abagret, Buyurmesrauda sistema, to'q jigarim bilan taku Alcantara qora xullas ko'jalardan ayalmagan. Mana qarang, emotsiya berib qo'yadi-da, afshifkalar, torpedkalar, konsullar, shpon elementi, yog'och ko'rinishi. 125 mingga hozir bosib olsangiz bo'ladi. Diskalarni ham qarang, falon pulliga qo'yib qo'yilgan. Bitta orqa kriloda menimcha taqillatib chiqarilgan joyini ko'rgandek bo'ldim, lekin kraska top-toza, ya'ni kraska tegmagan. Jigar yaqinlasiga tarqatib qo'ying-da. Keyin AMG'ning ma'nosini bilib olgan bo'lsangiz, bitta like ham bosib keting. Yo oldindan bilarmidingiz?